Urganch Davlat Universitetida Bahor malikasi ko'rik tanlovi o'tkazildi. Ushbu bellashuv yoshlarning bo'sh vaqtini samarali tashkil qilish va faolligini oshirishda ahamiyatli bo'ldi. Hozirgi lavha ana shu tanlov jarayonlaridan tayyorlangan. Urganch Davlat Universiteti Iqtisodiyot fakultetida Qizlarjon klubi tashabbusi bilan Navruz bayramiga boshlangan Bahor malikasi ko'rik tanlovi o'tkazildi. Yoshlar qalbida milliy urf-odatlarimiz hamda qadriyatlarimizga bo'lgan mehr-muhabbatni yanada kuchaytirish maqsadida tashkil etilgan tanlovda fakultet talaba yoshlari faol bo'lishdi. Tanlov shartlarini mehr-mas'uliyat bilan bajarishga intilishdi yoshlar. O'zaro bellashuvlarda qizlar mahoratini, bilimini ishga solishdi. Har bir shartni belgilangan vaqt ichida bajarish uchun ular chaqqonlik hamda epchillik bilan harakat qildilar. Qizlar ko'tarinki kayfiyatda topshiriqlarni qiziqarli uddalashdi. Ishtirokchilarga bayramona kayfiyat ulashildi. Mana tadbirimiz qiziqarli o'tmoqda. Talaba qizlarimiz 4-chi shart bo'yicha milliy liboslar ko'rgazmasini namoyish qilishdi. Tadbirda bo'lajak iqtisodchi qizlarimiz o'zlarini barcha sohada bilimli, iste'dodli ekanligini ko'rsatishdi. Bu tadbir ularga hayotda yanada asqotadi degan umiddamiz. Bugun mana Bahor malikasi tanlovida iqtisodiyot fakulteti qizlari faol qatnashdi. Bu tadbirni ko'rib juda ham bir zavq oldik biz. Yaxshi kayfiyat ulashdi bizga. Juda yaxshi taassurotlar qoldirdi. Mahoratlarini, o'zlarini iste'dodlarini ko'rsatishdi. Ayniqsa ularning oshpazlik sharti bo'yicha tayyorlagan salatlari menga juda ham yoqdi. Ular juda ham shirin ekan. O'zlarining mahoratlarini yana bir bor aks ettirishdi. Tez va mazali tayyorlangan bahor taomlari, erkin mavzudagi chiqishlar, sahna ko'rinishlari barchaga birdek yoqdi. Bahor malikasi ko'rik tanlovida qadriyatlarimizga hurmati baland bo'lgan har bir talaba qiz g'olib bo'ldi. Urganch Davlat Universiteti Iqtisodiyot fakultetida ta'lim olayotgan talabalar tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlandi.